Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Wow, mana. Faqat hech kimga hop. Tushundim. Hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay, let's go. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysanmi? Ha, albatta. Ana ketdik. Rus tili darsidan yordaming kerak. Qalpoq qilib tashiyman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgat. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobur, kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan o'g'lim. Xo'p bo'ladi oyijon. Baxtiyor bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim. Kerakli 5. Nima? Qani Yulduz? Qizimmisan? Bilmadik. Yo'q, bunday. Tushundim. Rahmat. Endi tojini chizamiz. Toji qanaqa rangda bo'lardi o'zi? Qizilmi yoki sariq? Ha, mayli. Qizil rangga bo'yay qolaman. Ana, rasm ham tayyor. Endi matematikadan dars tayyorlash kerak. Bu misollar buncha qiyin bo'lmasa. Yo'q, Axir kecha darsda ishladim-ku. Nega bugun ishlay olmayapman? Misollar meni qiynash uchun o'zidan o'zi qiyinlashib qolishdimikin, ha? Ular qanaqa qilib qiyinlashadi? Ha, endi bildim. Meni qornim ochgan. Oho, vaqt ham allamahalga borib qolibdi-ku. Tushlik qilish kerak. Nima yesam ekan, ha? Aksiga olib, uydagilar ham ishda. Uyda bir o'zimman. O'zim ovqat qilishni bilmayman. Axir tuxum bor-ku. Qaynatsam, tayyor ovqat. Voy, nima bu? Qoyil, baribir sinmabdi. Nima qilganing bu, Zumrasha? Men emas, o'zi tegdi. Mana ishonmasang o'zidan so'ra. Seni qara-yu, o'zi nima qilayotgan eding? Tuxumning po'stlog'ini archayotgandim. O'zi qo'limdan uchib chiqib ketdi. Keyin senga tegdi, lekin sinmadi. Mana, osongina sindi-ku. Bilmadim. Sening kuching shunaqa ko'p bo'lsa kerak. Yoki tuxum po'stlog'i qattiq. To'g'ri, tuxum po'stlog'i qattiq bo'ladi. Xohlasang senga bu haqida aytib berishim mumkin. Hozir shoshmay tur. Qani, endi boshlayver. Tuxum. U nima? Tuxum qushlar oilasiga mansub jonzotlar tomonidan ko'payish uchun ishlab chiqariladigan vosita. Oddiy qilib aytganda, tuxum. Biz tuxum deganda tovuq tuxumini ko'z oldimizga keltiramiz va uni sevib iste'mol qilamiz. Aslida tovuq uni ko'payish uchun tug'adi. Yana ham aniqroq qilib aytganda, tuxum tovuqning bolasi. Tovuq tuxum qo'yadi. Tuxumdan esa jo'ja chiqadi. Jo'ja katta bo'lib tovuqqa aylanadi. Keyin u ham tuxum qo'yadi. Shunday qilib ular nasl qoldiradi. Tuxum asosiy 3 qismdan iborat. Ular qobiq, ya'ni po'stlog'i, tuxum oqi va sarig'i. Jo'ja tuxum sarig'ida rivojlana boshlaydi. Tuxum ichidagi hujayra tovuq ostida yoki inkubatorda 42 gradus Selsiy haroratda 20-21 kunda to'liq rivojlanib, jo'jaga aylanadi va jo'ja tuxumni ochib chiqadi. Bizni hayratga solgan narsa shuki, shu zaifgina jo'ja tuxumni sindirib ochib chiqadi-yu, lekin oddiy odam tuxumni kafti bilan siqib sindira olmaydi. Tuxum po'stlog'i tuxum namligini bug'lanishdan va tarkibini tashqi ta'sirlardan himoya qiladi. Tuxum po'chog'i asosan kalsiydan, shuningdek fosfor, temir, kaliy, magniy,
va kremniy moddalaridan iborat bo'ladi. Siz buni o'qib, bu haqiqiy xazina-ku deyishingiz mumkin. Xuddi shunday, lekin bu xazinadan hamma ham foydalanavermaydi. Tuxum po'chog'idan tayyorlangan kukun kalsiy yetishmovchiligiga uchragan bemorlarga yoki suyak singanda qo'llaniladi. Qaynatilgan tuxum po'chog'ining samarasi pastroq hisoblanadi, lekin u ham foydali. Darvoqe, kukun tayyorlash uchun faqat tovuq yoki bedana tuxumidan foydalanish lozim. G'oz va o'rdak tuxumlari po'chog'ida infeksiya uyg'otuvchilar bo'lishi ehtimoli yuqoriligi uchun ulardan foydalanish tavsiya etilmaydi. Tuxum po'stlog'i qattiq hisoblanadi, chunki yuqorida aytib o'tganimizdek, po'stloq tarkibi asosan kalsiy moddasidan tashkil topgan. Tovuq deyarli har kuni tuxum tug'adi va tovuq organizmi shu tuxumga yetarli miqdorda kalsiy moddasini o'zidan ajratib chiqaradi. Bunga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Xullas, shunaqa gaplar. Shu bir kichkinagina tuxumda shuncha narsa. Rostdan ham qoyil qolmasdan iloji yo'q. Iye, peshonangni qara. Balki peshonang singandir-a? Tuxum po'chog'idan foydalanish kerak. Axir o'zing aytding-ku, tuxum po'chog'ida temir moddasi ham bor deb. Sen ham temirdan yasalgansan-ku. Seni qara-yu. Tuxum po'chog'i menga ta'sir qilmaydi. Nimaga? Sen temirdan yasalmaganmisan? Qanaqa gapga tushunmaydigan bo'lasan? Men temir bo'lsam, bu tuxum bo'lsa, qanday qilib menga ta'sir qilishi mumkin? Men ham shuni aytayapman-da. Nimaga ta'sir qilmaydi? Bobur, sen yaxshisi tushligingni oxirigacha yeb ol. Qorning ochligi uchun bo'lar-bo'lmas savollar bilan aljirab yotibsan. To'g'rimi?